Assalomu alaykum, Angren ahli. Bugungi manzilimiz Xorazmskiy ko'chada joylashgan 4-дом ning 2-qavatida bir xonali uy. Bu uyimiz juda ham chiroyli va shinam, bitta kichkina oila kelib mazza qilib yashaydigan holatdagi uy ekan. Uyimizni narxi ham juda ham arzon. Qani unda sizlarni uzoq kuttirmaymiz, ketdik, kirib birgalikda uyning ichini ko'ramiz. Mana uyimizni ko'rib oldik. Bu uyimizga egalari 17 300 narx so'rashyapti. Naqd pul bilan kelgan odamga yana ham kelishtirib beradigan joyi bor. Bunaqa arzon uylarni o'tkazib qo'ymaslik uchun bizga obuna tugmachasini bosib qo'ying va bir xonali uy qidirib yurgan tanishlarga videoni yuborib qo'yamiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun описание da raqamlar qoldiriladi. Telefon qilib bog'lanib, bemalol o'zlaringiz gaplashib olsalaring bo'ladi.